assalomu alaykum azizlar afg'onistonda 29 to'qqiz mezon o'zbek tili milliy kuni sifatida nishonlanadi afg'oniston davlati poytaxt kobulda madaniy tashkilotlardan biri mazori sharif shahrida bu kunni shonli ravishda nishonlash uchun tayyorgarlik ko'rmoqda endi sizga ko'ra bu kabi say harakatlar qanchalik muhim va o'zbek tili mavqeini ko'tarish uchun yana nima ishlar qilish kerak sizning fikringiz ham muhim fikr bildirmoqchi bo'lsangiz telefonni bu shaklda ushlab bizga video yozib yuboring albatta facebook orqali biz uni o'z sahifalarimizda nashr etamiz bizni internetda bbc o'zbek deb qidiring